Sholchaga o'rangan odam. Muzayna qabilasida bir yetim bor edi. Ismi Abdul Uzzo edi. Juda kambag'al, bir otasi bo'lgan, orqasidan hayot yukini yengillatadigan hech narsa qoldirmagan. Shu bois Abdul Uzzoni oldinda parishon bir hayot kutar edi. Bu holda qornini to'ydirishi ham u uchun katta masala edi. Lekin omad bu yetimning yuziga kulib boqdi. Rosayam boy amakisi gul yuzli jiyanining qo'lidan tutib, boy badavlat oilalarning bolalari ham ko'rmagan darajada rohat farog'atli hayot og'ushiga olib kirdi. Ota meros qoldirgan faqirlik va muhtojlik hayoti endi orqalarda qoldi. Shu taxlit oradan yillar kechdi. Abdul Uzzo bir kuni Makkada chiqqan bir diniy harakat xabarini eshitdi. Butlarning jonsiz maxluqlar ekanini, yagona iloh borligini e'lon etgan bir payg'ambar haqida gap yurib qoldi. O'tgan ketgandan so'ray boshladi. Vaqti-vaqti bilan bu ma'lumotlarni hayotiga tatbiq qilib ko'rardi. Shu taxlit yana yillar o'tdi. Bu orada Abdul Uzzo bir qarorga keldi, musulmon bo'ldi. Undan yaxshiligini hech ayamagan suyukli amakisining ham bu dinga havas qo'yishini, qani jiyanim, endi saodat yo'lini ushlaydigan vaqt keldi deyishini kutdi. Lekin amakisidan sado chiqavermadi. Nihoyat bir kuni o'zi bu haqda og'iz ochdi. Amakijon, yangi chiqqan din haqida siz nima deb o'ylaysiz deb so'radi. Nima deb o'ylashimni istaysan? Anchadan beri sizning bu dinni qabul qilishingizni kutdim. Sening bunaqa ishlarga aralashishingni xohlamayman, deb chort kesdi amakisi. Lekin men bu dinni qabul qilmoqchiman. Hay, ko'zingni och. Bunaqa ishlarga boshingni suqma, keyin pushaymon bo'lasan. Amakining rosmana jahli chiqdi. Shuncha yillardan beri tuzini ichib yurgan odam o'zining kimligini unutib, aqli yetmaydigan ishlarga aralashishi jig'ibironini chiqarib yubordi. Gapni cho'zib o'tirmadi. Menga qara, Abdul Uzzo, agar bu dinni qabul qilsang, qo'lingdagi bor mol-mulkni qaytarib olaman. Bir mirasiz qip yalang'och qolasan, chunki ular mening mollarim, deb o'qraydi. Shunday qilsangiz ham men bu dinni qabul qilaman. U holda molimda sening zarracha haqqing yo'qligini bilasan. Hatto egningdagi ko'ylakni ham men berganman. Abdul Uzzo ko'ylagini yechib uzatdi. Ich kiyimlarini ham yech. Undan qip yalang'och qolaman-ku, amakijon. U yog'i meni qiziqtirmaydi. Abdul Uzzo uni ham yechdi. Qo'llari ila oldi orqasini to'sganicha onasining oldiga bordi. Onasi unga eski bir sholcha parchasini topib berdi. Abdul Uzzo sholchani ikkiga bo'lib unga o'randi. Yangi chiqqan payg'ambarning bir necha yil ilgari Yasrib, Madinaga ko'chganini eshitgan edi. Qayerdasan, hijrat yurti Madina, deya yo'lga chiqdi. Rahmat payg'ambari sallallohu alayhi vasallam janobimiz bomdod namozini o'qib berib bo'lgach, muborak yuzlarini qator o'tirgan odamlarga qaratdilar. Jamoat orasida tanish bo'lmagan bir kishiga ko'zlari tushdi. "Sen kimsan?" deb so'radilar. "Muzayna qabilasidan Abdul Uzzo bo'laman," deb javob qildi yigit. "Sizning diningizni qabul qilish uchun keldim." "Kelgani yaxshi, ammo ismi yoqimsiz edi. Rostda insoniyatni butlarga qullikdan qutqarish uchun kelgan payg'ambar bunaqa ismni eshitib, juda chiroyli ism ekan dermidilar. Sening isming bugundan boshlab Abdulloh
Zulbijadayn bo'lsin deb marhamat qildilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Egnidagi libos shunday ism berilishiga sabab bo'ldi. Ya'ni ikki sholchali Abdulloh degani edi. Abdulloh payg'ambarlar buyugining qo'llaridan tutdi. Tillar ichra eng qiymatli tillar aytib turgan shahodat kalimalarini yuragining eng chuqurlaridan kelgan tuyg'ular ila takrorladi. Abdullohning yuragida samimiyat bor edi. Qarashlarida samimiyat asarlari hokim edi. Ko'zlarida porlagan top-toza tuyg'ular har sirdan xabardor ulug' Mavloning inoyati bilan payg'ambarlar sarvari sallallohu alayhi vasallamning yuraklarida aks etar edi. Ruhidagi bu yorqinlik shu zahoti mevasini berdi. Janobimiz unga "Yonimga kel, ey Abdulloh" deb marhamat qildilar. "Menga yaqinroq joyda tur. Biladigan odam uchun ikki parcha sholchaga o'ralib kelgan va hali oyog'idagi changni artib tozalashga ham fursat topmagan bu yigitni qidirsa topilmaydigan baxt chulg'ay boshladi. Ularning oyog'ining changini 1400 yil berisidan sog'inadiganlarga ham bunday nasibalar berishga qodir ulug' Mavlo suyukli Habibiga bularni albatta bekorga so'ylattirmaydi. Mayli, amakisi uni shib-shidon qilib yechintirsin. Bu yerda olamlarga rahmat mujdachisi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam vositalarida ulug' Mavlo unga taqvo ko'ylagini kiydira olmaydimi? Menga yaqin joyda tur degan buyuk payg'ambarning yonida olinajak birgina nafas Abdulloh uchun amakisi beradigan butun boylikdan necha-necha barobar ustun. Ey Allohning rasuli, men uchun duo qilishingizni xohlayman. Janobi haqdan so'rab bering, menga shahidlik nasib etsin, dedi Abdulloh. Qo'llar samoga ko'tarilib duoga ochildi. Allohim, uning qonini kofirlarga harom qil. Abdulloh hayron bo'ldi. Ey Allohning payg'ambari, men shahid bo'lishni orzu qilardim. G'azotga chiqqaningda haroratli bir xastalik senga yopishadi-da, o'lasan va shahid bo'lasan. Uloving seni yiqitadi-da, bo'yining sinib o'lasan va shahid bo'lasan. Abdulloh bir kuni bu ikki yo'ldan birila keladigan shahidlikni kutib kunlarini payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallam yonlarida kechira boshladi. Ummu Gulsumning vafoti. Hijratning 9-chi yili Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylarida bir o'lim shabadasi yana esdi. Bu gal Hazrati Usmon roziyallohu anhuning xotini Ummu Gulsum roziyallohu anho dunyo hayoti bilan vidolashdi. Ummu Gulsum opasi Ruqayya roziyallohu anhoning o'limidan keyin Hazrati Usmonga tekkan edi. Otasiga payg'ambarlik kelgan paytlari unashtirib qo'yilgan, ammo Abu Lahabning o'g'li Utayba otasining zo'ri bilan bu unashuv bog'ini uzgan, boshiga qo'nayotgan tole qushini haydagan edi. Yanayam to'g'risi, ulug' Mavlo suyukli payg'ambarining qizlarini Allohning dushmani bo'lgan oilada yashashdan qutqargan edi. Ummu Gulsum 6 yilga yaqin vaqt opasidan bo'sh qolgan yostiqni to'ldirib yashadi. Farzand ko'rmadi. Opasidan yodgor qolgan farzand esa bir xo'roz cho'qilib yuzini, ko'zini odam tanimas holga keltirishi natijasida olamdan o'tdi. Ummu Gulsum janobi Rasululloh alayhi salomning Madinadagi hayotlari davomida yo'qotgan 3-chi qizlari edi. Bu yoqda endi birgina katta qizlari Fatima roziyallohu anhu bilan yangi tug'ilgan o'g'illari Ibrohim qoldi. Payg'ambarimizning xolalari Safiya
Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuning yangi xotini Asmo binti Umays hamda Ummu Atiya birgalikda janobimizning ko'z nurlarini yuvishdi. Oldingi qizlari Zaynabda bo'lgani kabi buni ham 3 marotaba yoxud 5 marotaba yuvishlarini tayinladilar. Amr ado etildi. Janoza namozi uchun qarshilariga keltirilgan gul yuzli farzandlarining kafanlangan jasadiga boqar ekanlar, yuraklaridan toshgan shafqat va marhamat tuyg'ulari muborak ko'zlaridan nur donalari bo'lib tomchilay boshladi. Zaynabning vafotidan hali bir yil o'tmasidan ikkinchi qizni ham tuproqqa berish osonmi axir? Baqi qabristonida opalarining shundoq yonida ochilgan qabr Ummu Gulsumni ham qo'yniga oldi. Shunday qilib keyingi 3-5 yil ichida olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarning 3 nafar nur yuzli dilbandlari ketma-ket yerga qo'yilishdi. Janobimiz u yerda hozir bo'lganlardan ehtimol go'rkovlardan bu kecha qaysi birlaring xotinlaringa qo'shilmadilaring deb so'radilar. Abu Talha men dedi. U holda sen qabrga tush deb buyurdilar. Hazrati Ali, Fazil, Usoma ham qabrga tushishdi. Qo'llariga uzatilgan nozanin vujudni yuzini qiblaga qaratgan holda yotqizishdi. Ustiga tuproqlar tortilgan bu vujud bir paytlar suyukli ota quchog'ida katta bo'lgan Alloh yaratgan eng pokiza lablar uni o'pgan, hidlagan, eng qiymatli qo'llar uni silagan, bag'riga bosgan edi. Bugun Baqi qabristoniga kirib borganlar eshikdan 20 odimlarcha yurishsa, oldilaridan yozuvsiz 3 dona qabr chiqadi. Ular oldingi va keyingi barcha payg'ambarlarning sayyidi janobimizning 3 nafar jigar poralarining go'rlaridir. Zaynab, Ruqayya va Ummu Gulsum. Ularning o'ng tomonlarida dumpaygan va yonma-yon tuzilgan toshlar bilan belgili qilib qo'yilganlar esa Hazrati Rasulullohning sevikli xotinlarining nurli go'rlari. Saqif hay'ati. Toifdagi Saqif qabilasi bir necha oy ilgari Urva ibn Mas'udni islom dinini qabul etgani uchun o'ldirishgan edi. Makka fath etilgan qurayshliklar zo'r ostida bo'lsa ham shirk hayotiga nuqta qo'yishgan, islomga eng qattiq qarshilik qilgan bu qabilaning maydondan chekinishi natijasida har joydan ancha-muncha qabila Madinaga oqar va u yoqdan yurtlariga musulmon bo'lib qaytar edi. Kundan kunga musulmonlar quvvat topib, dushman taraf kuchini yo'qota boshladi. Toif xalqi bu holni hadik xavotir bilan kuzatib turardi. Lashkar bilan kelib, qal'ani qamal qilgan Rasulullohga qarshi qilich yalang'ochlab jang qilishga jasorat topmagan qabila endi Madinaga askar tortib borib, u yerda urush qila olarmidi? Atrofdagi qabilalarga do'q urib, agar islomni qabul qilsalaring, sizlarni yo'q qilamiz deyishga endi imkon qayda? Shunday ekan, oldilarida bir yo'l qolgan edi. Masala ustida jiddiy bosh qotirishlari, butun qabila xalqi foydali bir qarorga kelishlari lozim. To'planishdi. Vaziyatni atroflicha muhokama qilishdi. Qabila asta-sekin musulmon qabilalar qurshovida qolayotganini ham e'tibordan qochirishmadi. Nihoyat ichlaridan biri Toif xalqining peshvolaridan biriga bunday xitob qildi. Ey Abdiyalil, sen oramizda aqlli va tajribali bir odamsan. Bor va bizning nomimizdan Madinaliklar bilan ko'rish. Sening qaroring bizning ham qarorimiz bo'lsin. Abdiyalil
bu taklifni darhol rad etdi. Nimalar deyapsan o'zi? Urvaning boshiga tushgan savdo mening ham boshimga tushsinmi? Bir necha kishi bo'lib qo'shib bersalaring borarman. Aks holda mendan bu ishni qilishni talab etmanglar dedi. Bu so'zlarga hech kimsa e'tiroz bildira olmadi. Taklif qabul qilindi. Yana 5 kishini saylashdi. Shu tariqa 6 kishilik elchi hayati bir tongning erta soatlarida Toif qal'asini tark etib, kunlarcha davom etajak safarga chiqdi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga va sahobalariga qarashli tuyalar shahardan tashqaridagi o'tloqlarda navbatma-navbat boqilar. O'sha kuni tuyalarni o'tlatishgali Mug'ira ibn Shuaybda edi. Uzoqdan to'zon ko'tarildi. Bir guruh yo'lchilar kelayotgani ma'lum bo'ldi. Yo'lchilar yaqinlashganlarida Mug'ira ularni tanidi. Toiflik qarindoshlari edi ular. "Xush kelibsizlar ey hamshaharlar" deb kutib oldi. "Xush ko'rdik ey Mug'ira" deb javob qilishdi yo'lchilar. Oradan 5 daqiqa o'tar o'tmas Mug'ira hamshaharlarini tuyalar yonida qoldirib Madina sari yo'l oldi. Shoshilishga haqli edi. Bir yil ilgari qilingan qamalga ko'ksini qalqon etib oxirigacha turib bergan qabila endi o'z oyog'i bilan kelgan bo'lsa, buni mujdalash uchun katta albatta shoshiladi. Yo'lida Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu uchradi. "Qayoqqa buncha shoshayapsan, ey Mug'ira?" deb so'radi Abu Bakr. Rasulullohning oldilariga "Nimaga buncha shoshilinch?" Mug'ira voqeani anglatdi. Hazrati Abu Bakr eshitganlaridan nihoyatda mamnun bo'ldi. "U holda ey Mug'ira, Alloh uchun bu ishni menga topshir. Bu mujnani men yetkazay." "Xohishing mayli, bora qol ey Abu Bakr." Hazrati Abu Bakr muhtaram payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, Toif vakillarini İslomni qabul qilish uchun kelishganini xabar qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam buyurdilar, masjidda 3 chodir qurildi. Bu orada Mug'ira o'tlog'iga qaytib borgan hamshaharlarini olib Rasululloh huzurlariga keltirgan edi. 10 yilcha ilgari suyukli amakilarining vafotidan keyin İslom dinini yetkazish maqsadida Toifga borgan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u yerda hayotlarining eng alamli kunini yashagan, eng og'ir haqoratlarni eshitgan, olomon otgan toshlar natijasida oyoqlaridan qon oqqan holda qaytgan edilar. "Alloh payg'ambarlikka sendan boshqa odam topmabdimi?" kabi so'zlar bilan masxara qilgan 3 aka-uka mana shu Kinona ibn Yalilning oila a'zolaridan edi. Necha kunlab yo'l yurib kelgan nur yuzli insonni bir kecha mehmon qilish, odamgarchilik ko'rsatish tugul, aksincha bemalol qaytib ketishlariga ham yo'l qo'yishmagan edi. Endi esa Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallam ularni mu'minlarga eng qadrli bo'lgan Alloh uyi deb nom olgan masjidda hurmat bilan kutib olishga hozirlik ko'rardilar. Yomonlikka yaxshilik bilan javob berishga bundan yaxshi o'rnak topilmasa kerak. Toif elchilarini Rasul Akram izzat ikrom bilan qo'noq qildilar. Ularga ovqat yubordilar, ammo elchilar bu ovqatga qo'l cho'zishmadi ham. "Marhamat qilinglar, bemalol yeyaveringlar" deya oldilariga ovqat solingan tavoqni qo'ygan Xolid ibn Saidga ichlaridan bittasi "Oldin o'zing yeganingni ko'raylik ey Xolid" dedi. Ularda bir qo'rquv bor edi. Shuncha yildan beri davom etib kelgan dushmanlikka oldilariga qo'yilgan zaharli taom bilan nuqta qo'yilishi ham mumkin edi. Ularning bu shubhalariga
Qarshi Xolid ko'nglini ochdi. Biz mehmonlarimizga xiyonat qilmaymiz. O'rtamizda dushmanlik bo'lsa, uni mardlarcha hal etish yo'lini tutamiz. So'ngra bismillohni aytib yemakdan totindi. Endi toifliklarning xavotiriga o'rin qolmadi. Ammo ular bundan bu yog'iga har yemak keltirilganida u yemakni keltirgan Xolidning yuziga qani ichimizdan ichimizni kemiradigan shubha va qo'rquvni ketkaz degan ma'noda boqajaklar. Xolid ham har gal o'tirib ularning ko'z o'nglarida yemakni tatib berecek. Toifliklar ba'zan janobi payg'ambarimizga ham oldin bu yemakdan o'zing yeb ko'rsat ey Muhammad deyishdan ham tiyila olishmadi. Nihoyat muzokaralar boshlandi. Biz urushda senga qo'shilmaymiz ey Muhammad deyishdi. Bu shart qabul etildi. Ushur bermaymiz deyishdi, rozi bo'lindi. Ustimizga bizdan bo'lmagan birontasini amir qilib qo'ymaysan deyishdi. Xo'p javobi berildi. Namoz o'qimaymiz deyishdi. Shunda payg'ambar janobimiz namozi o'qilmagan dinda yaxshilik yo'q deb javob qildilar. Elchilar o'zaro kengashishdi, tortishishdi, nihoyat qarorlarini payg'ambar janobimizga bildirishdi. Bizni bu ish kamsitsa ham qabul qilamiz deyishdi. Namoz o'qiymiz, roza ham tutamiz. Shu tariqa ilk odim otildi. Lekin bu odimlar istar istamas otildi. Allohning rasuli ilgari surgan shartlarni qabul etish sharafimizga ko'lanka soladi degan hadikda edi ular. Toifliklarning urushda ishtirok etmaslik va ushur bermaslik takliflariga payg'ambarimizning mayli deganlaridan ajablanganlar buning sababini so'rashdi. Janobimiz islomni qabul qilganlaridan keyin urushga ham qo'shilishadi, ushurni ham berishadi deb marhamat qildilar. Toifliklarning yana bir qancha xavotirlari bor edi. Ularni ketkazish uchun hamma narsani so'rab olishlari kerak. Zinoga nima deysan ey Muhammad? Bilasan, zino bizning hayotimizning ajralmas bir parchasi. Bundan bir chetda tura olmaymiz. Janobimiz darhol e'tiroz qildilar. Zino Alloh harom qilgan ish. Ulug' Mavlomiz zinoga yaqinlasha ko'rmanglar, chunki bu buzuqlikdir, eng yomon yo'ldir degan. Keyin ichkilik bilan foiz haqida savollar berishdi. Hech orzu qilishmagan javoblarni eshitishdi. O'zaro kengashib olishdi. Natijadan mamnun emasliklari ko'rinib turardi. Abdujalil sharmandagarchilik yurtimizga borib ichkilik, zino, foiz taqiqlangani xushxabarini yetkazamizmi? Vallohi saqif xalqi na ichkilikdan tortiladi, na zinodan. Biznikilar bu ishlar bo'lmasa chidamaydi, dedi. Boshlar egildi. Aytiladigan gap qolmaganday edi. Abdujalilning so'zlari bejiz emas. Birovga ovqat yemaysan deyish qay darajada g'alati bo'lsa, saqif xalqiga zino qilmaysan, ichkilik ichmaysan deyish ham shu darajada g'alati va og'ir edi. Oralarida ozgina jimlik hukm surdi. Nihoyat Sufyon ibn Abdulloh so'zlay boshladi. Alloh bir odamning yaxshiligini ko'zlagan bo'lsa, u ham bu ishlarga chidaydi. Mana bu odamlarni ko'rmaysizlarmi? Ular ham bir paytlar bizdaka bo'lishmaganmi? Ular tashlagan ishni bizning xalqimiz ham tashlay oladi. Hech unutilmaydigan bir haqiqat bor bo'lsa, u ham qabilamizning Muhammadga ishongan qabilalar qurshovida qolganidir. Ertaga bu ishlarni bizga zo'rlik bilan qabul ettiradigan, qabul etmasak boshimizga balolar yog'diradigan bosqindan emin emasmiz. Yana qamal qilishsa bir oydan uzoq dosh berolmaymiz. Makkaliklar kabi yengilib musulmon bo'lgandan ko'ra hozir o'z xohishimiz bilan bu dinni qabul etishimiz kerak. Sufyonning bu mulohazalari ta'sirini ko'rsatdi. Abdujalil ham javob bera olmay qoldi. Takror
payg'ambar janobimizning yonlariga kelishdi. Mayli, sening diningni qabul qilamiz, lekin robba nima bo'ladi deb so'rashdi. Robba deganlari mashhur Lot ismli butlari bo'lib, arablar orasida juda qadrli edi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam uni ham yiqtasizlar deb marhamat qildilar. Elchilar bir muddat es xushlariga kela olmay turishdi. Necha zamonlardan beri iloh deb ulug'langan, uni deb ko'p fidokorliklar ko'rsatilgan, qurbonliklar qilingan Lotni yiqitish hech ham oson ish emas. Bir devorni yiqitgan kabi, bir daraxtni qulatgan kabi Lotni qulatib bo'ladimi? Abduyalil so'z oldi. Hayhot, bajarib bo'lmaydigan ishni taklif etyapsan. Agar Lot uni yiqitajagimizni bilib qolsa, Toif qal'asini boshimizga qulatadi. Cho'lig'imizni, jujug'imizni qoldirmaydi. Bu ishni sen qilish niyatida ekaningni bilsa, seni ham oila a'zolaringni ham yo'q qilib yuboradi dedi. Bu gaplarni u ishonch bilan gapirardi. Yana chorasiz qolishdi. Bu masalada bizga 3 yil muhlat berishing kerak, deyishdi. Janobimiz taklifni qabul etmadilar. Mayli, 2 yil o'z holimizga qo'y. Yo'q. 1 yilgina so'rashga ham haqqimiz yo'qmi? Mumkin emas. Hech bo'lmasa 1 oygina muhlat. Bunga ham rad javobini olgach, unda o'zimizning qo'limiz bilan yiqitishdan bizlarni ma'zur ko'r. Yiqitiladigan bo'lsa, bu ishni boshqa birov qilsin, deyishdi. Bu oxirgi istaklari qabul etildi. Mashhur Lotni Qurayshliklarning ulug'i Abu Sufyon bilan Mug'ira ibn Shuba yiqitadigan bo'lishdi. Saqif qabilasi vakillari ichida eng yoshi Usmon ibn Abul Os edi. U muzokaralarga qatnashmadi. Sheriklarining ulug'larini bilan narsalariga poyloqchilik qilib turardi. Ayni choqda u allaqachon musulmon bo'lishga qaror qilib qo'ygan edi. Shuning uchun sheriklari ulug'larining oldiga kelib, tushki uyquga yotishlari bilan u payg'ambarimizning oldilariga shoshilar, Qur'ondan ta'lim olar, islom dinining asoslarini o'rganar edi. Bordi-yu Rasulullohni topmasa, biron sahobiydan ta'lim olib qaytardi. Saqifliklar endi namoz o'qiy boshlagan va madinalik musulmonlar bilan birga roza ham tutishayotgan edi. Endi saharlik va iftorlik yemaklarini payg'ambar janobimiz keltirardilar. Ularning istaklariga ko'ra bir farmon yozildi. Bu farmonda Toif qal'asida o'rnashgan Saqif qabilasi Alloh va Rasulining himoyasida ekanlari, Vaj vodi ular uchun daxlsiz bir joy qilib berilgani ta'kidlandi. Urushga chiqishmayajagi, ushur olinmayajagi va chetdan voli tayin etmayajagi hukmi ham farmondan joy oldi. Saqif xalqining jon va mol omonligi tan olindi. Tan olmaganlarga qarshi Alloh va Rasuli yordamchi bo'lajagi eslatildi. Ilgaridan beri o'rganilgan foizdan asosiy dastmoya qismi egasiga tegishli ekani va eng kechi bilan ukoz bozorida qarz qaytarib berilishi kerakligi batafsil tushuntirildi. Saqifliklar payg'ambar janobimizning amrlari bilan Xolid ibn Said yozgan ushbu farmonni olishgach, oxirgi istak sifatida bizga bir voli bilan imom tayinlang endi, deyishdi. Qur'onni eng yaxshi bilganni boshliq qilish janobimizning odatlari edi. Shu bois kelganidan beri islom dinida diniga havas bilan yopishgan, Qur'on o'rganishga alohida g'ayrat ko'rsatgan Usmon ibn Abul Osni ularga imom va amir qilib tayinladilar. Shunday qilib elchilar Madinani tark etishdi. Lotni yiqitadiganlar bir necha kun keyin ortlaridan boradigan bo'lishdi. Toif xalqi Madinaga yuborgan hay'atni kunlarcha kutdi. Nihoyat
Bir kuni uzoqdan chang to'zon ko'tarilib elchilar yetib kelishdi. Odamlar ularni qurshab olib, "Nimalar qildilaring? Nimaga kelishdilaring?" deb savollar yog'dirib tashlashdi. "Jangga hozirlaninglar, qal'ani tuzatinglar, manjaniqlar qal'a devorlariga chiqarilsin" deb javob qilishdi elchilar. Tayyorgarlik boshlandi. 1-2 kun jiddiy g'ayrat bilan ishlashdi. So'ngra yuraklarga qandaydir qo'rquv oraladi. Ularga qarshi urushishga kuchimiz yetmaydi deydiganlar ko'paydi. "Kelishish kerak, bitim tuzilsin" deyishdi. Shunda elchilar, "Biz ham ularga qarshi tura olmasligimizni bilardik. Shuning uchun bitim tuzib kela qoldik" deyishdi. "U qanaqa bitim ekan? Ya'ni uning diniga kirdik, musulmon bo'ldik" deya u yoqda bo'lib o'tgan ishlarni boshidan oxirigacha so'zlab berishdi. Lotni yiqitishga tayinlangan odamlar orqamizdan kelishadi deb qo'yishdi. Shunchasi o'zi yetarli edi. Hammasi mayli, ammo Lotni yiqilishiga odamlar nima deydi? Har kalladan har xil sas chiqardi. Kim uni yiqitishga chiqqanning boshiga balolar yog'ilajagini so'ylasa, kim agar Lot bunday ishni qilmasa, unda iloh emasligi ma'lum bo'ladi der edi. Bir kuni Mug'ira bilan Abu Sufyon Rasulullohning buyruqlariga binoan safarga otlanib, uzoq yo'lchilikdan keyin Toif qal'asi atroflariga yetib kelishdi. "Qani oldin sen kir va buyruqni bajar" dedi Mug'ira. Abu Sufyon bu taklifni qabul etmadi. "Yo'q" dedi. "Shaharga sen oldin kirishing kerak, chunki toifliklar sening qavming va qabilangdir." Mug'ira e'tiroz bildirmadi. Birga yurishga ham zo'rlamadi. Yo'lga tushib kechki vaqt Toifga kirdi. Yaqinlarini topdi. Tunni ularning yonida o'tkazdi. Erta bilan erkak xotin bo'lib ancha odam Lotning tevaragiga to'plandi. Mug'ira Lotning ustiga chiqdi. Qo'lidagi metinni shiddat bilan soldi. Bu soldirish ko'p yuraklarni tipirchilatdi. Tuklar tikan kabi dikkaydi. Lekin bu ne hol? Metinni tutgan qo'llar qandaydir bo'shashdi. Metin tushdi. Ortidan Mug'ira ham xuddi kaltak yegan odamday yerga quladi. Ko'zlar kattalashdi. Kutilajak ish bo'lganday edi. Bir paytlar Makkada Uzzo yo Hubal qilmagan ishni, Isof yo Noila qilolmagan ishni endi Lot amalga oshirgan edi go'yo. Xalqni ikkinchi va yangi bir xavotir chulg'ab oldi. Yiqilgan odamni yaxshiroq ko'rish uchun uzanganlar uni jonsiz holda yotganini ko'rishdi. Lot o'zining iloh etganini isbotladi. Bu odam Lotning g'azabiga uchradi. "Ilohlarning g'azabi mana shunaqa bo'ladi" degan sadolar chiqdi. O'ngda so'lda bu gaplar tasdiqlagan ovozlar eshitildi. Mug'ira 2 daqiqa o'tar o'tmas birdan jonlandi. Oyoqqa qalqdi va "Ey saqif xalqi!" deya baqirdi. "Sizlarni arablarning eng aqllisi deyishardi. Lekin sizlardan ko'ra nodoni yo'q ekan. Ko'rib turibsiz, menga hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasini atay qildim. Sizlar iloh deyayotgan Lot parcha-parcha etilishga loyiq bir narsa xolos. Sizlar unga ibodat qilasizlarmi, yo'qmi, shuni ham farqlayolmaydi. Endi qani qarab turinglarchi" deya Lotni metin bilan takror urdi. Yana urdi. Ketma-ket solingan metinlar bechora Lotning ishini bitirdi. Mug'ira endi oyoqlari ostida sochilib yotgan parchalar uzra g'olib xo'rozday bir qiyofada turardi. "Yana biror gaplaring bormi?" ma'nosida to'planganlarga bir-bir nigoh tashlab chiqdi. 2 daqiqa oldin Lotni haqiqatan ustun bir qudrat egasi deb o'ylab turgan odamlar
zehnlari alg'ov dalg'ov bo'lib tarqalishdi. Necha zamonlardan beri sig'inib kelishgan Lotning endi lotligi qolmagan, eng sog'lom deb suyanib kelishgani asli chirik bir narsa bo'lib chiqqan edi. Bu holni ko'rgan odamlar endi islom dinini qabul etishdan boshqa yo'l qolmaganini his etishdi. Qabila ahlining istar istamay islomni qabul qilayotganini bir kishi hadik xavotirda kuzatib turardi. Qora yuzli bu kishi zimiston o'y xayollar bosqini ostida ruhan ezilardi. Yuzi qay darajada qora bo'lsa, zehni ham shu darajada qayg'u va g'amga to'la. Makka fath etilgan kuni Ka'ba yopinchig'iga o'ralgan bo'lsa ham o'ldirilsin farmoni ila hukm qilingan odam albatta g'amgin bo'ladi-da. Uhud jangidan beri musulmonlar oladigan o'chni kutib bir kun kelib ensasiga urilajak qilich qo'rquvi ostida yashagan edi. U Arabistonda asrana olajagi eng oxirgi qal'a ham bugun qo'ldan ketyapti. Bu yerdan ham qochib qaydasan shom deya uzoqlarga, juda uzoqlarga ketib yuborsinmi yo? Shu payt kimdir unga murojaat qilib qoldi. Ha, buncha o'ylanib qolding, vahshiy. Qora yuzli kishi vahshiy boshini ko'tardi. Shu ham gap bo'ldimi deya ma'no qaradi. Albatta-da, albatta o'ylanamanda. Chunki ichimga qo'rquv solyapsizlar deya dedi vahshiy. Qanday qilib? Chunki sizlar ham Muhammadning dinini qabul qilyapsizlar. Sen ham qabul et. Ularning oldida kechirilmas aybim borligini bilmagandek gapirasana. Hamzaning qotilini unutib yuborishmagandir axir. Meni ham o'sha unutmaganlar qatorida deb bil. Men unutmabmanmi? Madinaliklar ham u xotirani bugunday eslarida tutishadi. Aniq. Ammo Muhammad huzuriga musulmon bo'lib kelgan kimsani orqaga qaytarmaydi. Ikrima, Safvon ham xuddi sen kabi izlanayotgan odamlar edi. Kechirdi-ku. Mening vaziyatim ularniki kabi emas. Men boshim omon qoladigan ellarga chiqib ketmasam bo'lmaydi. Aksincha, men boshqacha o'ydaman. Muhammadning shafqati sening qabihligingni qavat-qavat yopadigan darajada kengdir. Vahshiy boshi ham qoldi, picha o'ylab qoldi. Nihoyat, gaping to'g'ri, deya shivirladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarshilarida shahodat kalimalarini keltirayotgan odamga boqdilar. Muborak chehralarini bir pasda g'amginlik qopladi. Ayni choqda atrofda, ey Allohning payg'ambari, bu odam vahshiydir. Izn bering, bo'yniga qilich solay degan saslar chiqdi. Vahshiyning peshonasidan muzday terlar chiqib ketdi. O'zi ne bir qo'rquv ichida kelgan edi. Ustiga yana qo'rquv tushib, joni bo'g'ziga keldi. Endi hayoti payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning lablari orasidan chiqadigan birgina so'zga bog'liq bo'lib qoldi. Oxiri janobimiz, bir odamning islomni qabul qilishi mingta mushrikning o'ldirilishidan yaxshiroqdir deya marhamat qildilar. Bu muborak so'z vahshiy uchun tiriklik mujdasi bo'ldi. Shu bilan masala hal. Janobimiz undan vahshiymisan deb so'radilar. Ha, ey Allohning payg'ambari, vahshiyman. O'tir va menga Hamzani qanday o'ldirganingni gapirib ber. Vahshiy o'tirdi. Bo'lib o'tgan ishlarni boshdan oxir tafsiloti bilan gapirib berdi. Rasuli muhtaram janobimiz uning hikoyasini chuqur qayg'u ichida eshitdilar. Ehtimol vahshiyning so'zlab berayotganlari ma'no olamida xuddi bo'lganidek qilib tasvir etilayotgandir va payg'ambarlar sarvari bu hodisani
qaytadan go'yo ko'z oldilarida ro'y berayotgandek ko'z yoshlari ichra ko'rib turgandirlar. Vahshiy gapini tugatgach, janobimiz boshlarini ko'tardilar. Afsuslar bo'lsin senga dedilar. Lekin ko'zimga ko'rinmay yur, chunki seni ko'rsam Hamza amakimni eslayveraman dedilar. Payg'ambarimiz hech bir mu'minga bunaqa talab qo'ymagan edilar. Hayotlari bo'yicha hech kimga bunaqa so'zlar aytmaganlar. Vahshiy o'rnidan turib tashqariga chiqdi. Bundan buyon endi Vahshiy ozgina bo'lsa-da payg'ambarlar sayidini ko'rib yuradi. Ammo doimo o'zini saqlab, doimo yashirinib va o'zini ko'rsatmasdan payg'ambarlar sultoni uni endi hech qachon ko'rmaydilar, duch kelmaydilar. Vahshiy janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin bo'lgan Yamoma jangida qatnashacak hamda Hazrati Hamzani shahid etgan o'sha nayzasi bilan o'zini payg'ambar deb olamni fasodga to'ldirgan yolg'onchi Musaylamani o'ldiracak. Hamzaning badbaxt qotili Musaylamaning baxtiyor qotili bo'lish bilan ozmi ko'pmi ko'ngli tasalli topacak. Yaxshi uylangan bir yosh. Abdulloh ibodatga berilgan yigit edi. Uylanish yoshiga yetishi bilan otasi Amr ibn As uni uylantirib qo'ydi. Kelin obro'li oiladan chiroyli qiz edi. Ammo uning asl nasl nasabli ekani ham, chiroyli ekani ham Abdullohning hayotida biror bir o'zgarish yasamadi. Kechalari soatlarcha Qur'on o'qir, namoz o'qir, har kuni roza tutar edi. Nikohlanganiga bir oy o'tganiga qaramay, kelin bu uyga xuddi mehmonday yashar edi. Eri bilan birga bo'lilmas edi. O'g'lining tabiatini juda yaxshi bilgan Amir bir kuni kelinidan hol so'radi. O'g'lim bilan hayoting qanday o'tyapti qizim? Turmushing yaxshimi? Kelin o'zidan hol so'rashganidan xursand bo'ldi. Chuqur bir nafas oldi. Abdulloh juda yaxshi yigit. Quraysh yoshlari orasida yaxshi bir xususiyati bor. Shu bilan birga bu uyga tushganimdan beri hech yotog'imga kirmadi. Hech holimni so'ramadi. Biron ehtiyojim bor yo yo'qligini surishtirmadi dedi. Amir esankirab qoldi. O'g'li ishni bu darajaga bordirajagini hech kutmagan edi. Darhol uni topib bir chekkaga olib o'tdi va hayotning haqiqatlarini tushuntirishga tushdi. Abdulloh otasining so'zlarini chiroyli eshitdi. Eshitdi-yu, ammo bu so'zlar bir qulog'idan kirib, ikkinchi qulog'idan chiqib ketaverdi. Bundan keyin ham hayotida zarracha o'zgarish bo'lmasligi aniq edi. Abdulloh ertangi hayoti uchun sarmoya hozirlash lozimligiga ishonar, namoz, roza, zikr va Qur'on o'qish kabi oxirat hayotining sarmoyasi bilan bo'lgan ibodatlarga vaqtini sarflar edi. Bir vaqtlar rahmatli Usmon ibn Mazun qaysarlik bilan yuritgan hayot tarzini endi Abdulloh davom ettirishga harakat qilardi. Oradan kunlar kechdi. Amr ibn As kelinidan takror hol so'radi. Javob o'sha bo'ldi. Demak, Abdulloh otasining nasihatini eshitgan xolos, quloq solmagan. Maslahat yaxshi, ammo o'zimning ishimni o'zim yaxshi bilaman degan edi. Buning boshqacha ma'nosi yo'q. Endi masalani yuqoriroq saviyada hal etmasa bo'lmaydi. Xo'p, sabr qilib tur qizim, dedi-da Rasulullohni axtarib masjid sari ketdi. Ey Abdulloh, men sening tonggacha ibodatlar qilib chiqishingni, kunduzlari roza tutishingni eshitdim. Shu rostmi? Ha, ey Allohning payg'ambari, men shunaqa qilaman. Bunday qilma. Kechalari ibodat uchun tur, dam olish uchun uxla. Ba'zi kunlari roza tut, ba'zisida tutma.
chunki sening badaningning senda haqqi bor. Mehmonlaringning senda haqlari bor, xotiningning senda haqqi bor. Rasullarning oxirgisi sallallohu alayhi vasallam bularni aytib-aytib so'ngra ro'zani qanday tutasan deb so'radilar. Har kun Qur'onni qanday va qancha o'qiysan? Har kecha o'qib tugataman. O holda har oyning 3 kunida roza tut. Har oyda 1 marta Qur'onni xatm qil. Bu bilan Rasululloh janobimiz o'zlari orzu qilgan o'rtacha musulmon hayotining me'yorlarini o'rgatdilar. Bir musulmonning eng maqbul hayot nizomida Qur'on va ro'zaning o'rnini bildirgan bo'ldilar. Abdullohga yoshlikda ham, keksalikda ham og'ir botmasdan qilsa bo'ladigan ibodat tarzi va yo'l-yo'riqlarini tavsiya ettilar. Bundan ilgariroq ibodatlarning Allohga eng sevimlisi oz bo'lsa-da davomli bo'lganidir deganlarini hamma eshitgan. Aslida Abdulloh bilan bu xil ibodat orasida o'tib bo'lmas cho'qqi bor edi. Lekin u olgan tavsiyasi zararlimi yo foydalimi bir soniya o'ylab o'tirmadi. Ey Allohning rasuli, men bugun bundan ham ko'prog'ini ado etishga kuchim yetadi dedi. Unda haftada 3 kun roza tut. Men bundan ham ko'proq qila olaman. Unday bo'lsa, 2 kun og'zing ochiq bo'lsin, 1 kun roza tut. Men yana ham ko'proq qila olaman. Unda rozalarning eng fazilatlisini tut. Bu roza payg'ambar Davud alayhissalomning rozasidir. Bunda 1 kun roza tutasan, 1 kun og'zing ochiq bo'ladi. Roza masalasi shu tariqa hal bo'ldi. Endi navbat Qur'onni xatm qilish masalasiga keldi. Haftada 1 marta Qur'onni xatm qil dedilar. Abdulloh bulardan oshirib qilgan iltimoslari foyda bermadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir haftadan ilgari qilingan xatmda yaxshilik yo'qligini bildirish bilan masalani uzil kesil yopdilar. Abdulloh uyga qaytdi. Endi oila hayotiga ozmi ko'pmi rang kiradigan, o'zi ham ichida yashayotgan hayot bilan bog'lanadigan bo'ldi. Ammo lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning "Ey Abdulloh, bundan ham ko'p ibodat qilishga g'ayrat ko'rsat" deyish o'rniga oyda 3 kun roza tutishni tavsiya etishlari ajablanarli. Ha, Abdulloh payg'ambar huzurlaridan chiqarkan hali men bulardan ko'pini qila olaman degan fikrda qolganmidi? Oradan yillar o'tajak. Anchagina qarib qolgan Abdulloh yoshlikdagi g'ayrat bilan ustiga yuklab olgan og'ir vazifa ostida ezilar ekan, koshki Rasulullohning ilk tavsiyalariga rioya qilganimda edi deyishga majbur qolajak.